To'lqin aka. To'lqin aka. Qishloqda yashash mazza. Ma'nolar. Tabiat qanday tabiat? Üzümlerimiz pişti. Endi anorda ham jesak. Haqiqatan do'stlar, mana qishloqda yashash mazza. Qorningiz och qolsa, shunday kelasiz bog'ga. Qaysi pishgan? Ha. Kelasizda qirs etib o'zasiz. Mazza qilib yeyverasiz. Qishloqda yashash mazza deydiganlar bitta like va podpiska tugmasini bosib qo'ying. Yanada yangiliklarda faqatgina bizda. Hammasi qishloqcha.